Yaqindagina dunyodagi eng boy odam Jeff Bezos uylandi va u judayam chiroyli yoki judayam yosh ayolga emas, yoshi katta va unchalik chiroyli bo'lmagan ayolga uylandi. Bilasizmi, boy erkaklar qanaqa ayollarni tanlaydi? Ular uchun har doim ham yosh bo'lishi yoki tirsillagan figura bo'lishi muhim emas. Bunday insonlar uchun ularni tushunadigan, ular bilan gaplasha oladigan ayol bo'lishi birinchi o'rinda juda ham muhim. Chunki bunday erkaklar juda ham ko'p ishlaydi. Ular doimiy ravishda stressda yuradi va bu stressdan keladigan insonga uni tushunadigan, qo'llab-quvvatlaydigan va ertangi kunga qayta ilhomlantira oladigan inson juda ham muhim bo'ladi. Juda ham ko'pchilik ayollar aytishadiki, "Men erimni nol paytida qo'llab-quvvatladim, men uni boy bo'lishiga chidab berdim, yashab berdim" deyshadi, lekin boy bo'lganda boshqa xotin topib oldi deyshadi. Mana shu joyda men sizlarga psixologiyadan kelib chiqib, erkaklarning kichkinagina psixologический muammosini aytib o'tmoqchiman. Erkaklar hech qachon o'zini nolda o'tirgan, qo'lda hech narsa kelmagan, kambag'al bo'lgan paytini eslashni istamaydi. Yonidagi ayol esa erkak boy bo'lgandan keyin odati o'zgarsa yoki kiyimi o'zgarsa yoki gapirishi nimalardir o'zgarsa, unga har doim eslatishni yaxshi ko'radi. "Ha, o'zing mana bunaqa eding. Ha, o'zing bunaqa eding. Endi bunaqa bo'lib qoldimi?" deb har doim eslatishni yaxshi ko'radi. Va shunaqa paytda boy erkak o'zini zo'rligini, o'zini kuchliligini, o'zini mana shu holatda, faqatgina shu holatda taniydigan inson yonida bo'lishini xohlaydi. Agar siz qo'lingizdan kelsa, mana shu rolni o'ynab bera olsangiz, ya'ni bu insondan zavqlanishni, mana shu insondan ko'rib turib hayratlanishni eplab bera olsangiz, u sizning yoningizda bo'ladi. Bo'lmasa, uni o'tmishini bilmaydigan, uni hozir qanaqa bo'lsa shunaqa taniydigan insonni topishga harakat qiladi. Ayrim ayollarimiz esa albatta, to'g'ri, buni siz tanlagansiz. Sizni ota-onangiz qo'llab-quvvatlagan bo'lishi mumkin, akangiz qo'llab-quvvatlagan bo'lishi mumkin yoki vaqtida sizni pulingiz orqali bu erkak o'ziga boylik orttirgan bo'lishi mumkin. Lekin baribir bu narsalarni vaqti kelganda unutishga to'g'ri keladi va bu erkakka siz hamma narsani epladingiz degan nazar bilan qarashni boshlamas ekansiz, albatta sizni hayotingizga yana kimdir kirib keladi. Shuning uchun birinchi o'rinda erkaklarni psixologiyasini bilish. Albatta boy erkak bilan yashamoqchi bo'lsangiz, uni sizga xiyonat qilmasdan sadoqat bilan yashashni istasangiz, aynan o'sha boy erkaklarning psixologiyasini bilish juda ham muhim. Ayniqsa har qanday noroziliklar, har qanday shikoyatlar, to'g'ri, bizani hammamizni nimadandir ko'nglimiz to'lmaydi, lekin o'sha har qanday norozilik va shikoyatlarni ularga yetkazib berishni eng asosiy 3 ta qadami bor. Agar siz bu 3 ta qadamni bilsangiz, ham hamma gaplaringizni erkakka bemalol ayta olasiz, ham u sizdan hech qachon xafa bo'lib ko'ngli qolmaydi. Va siz aynan o'ylaysizki, mana puli ko'payganda xiyonat qildi. Aslida u puli ko'payganida xiyonat sizga boshqa xotinni yaxshi ko'rib qolgani uchun yoki puli ko'pligidan emas, uni puli ko'paydimi, demak o'sha pulni ko'paytirish uchun bu odam miyasini juda ham ko'p ishlatdi. Bu odam juda ham kuchli insonlar bilan gaplashdi. Dunyo qarashi kengaydi, fikrlari o'zgardi. Ya'ni uni darajasi ko'tarildi. Lekin siz hali o'sha darajada qolib ketgan bo'lasiz. Shuning uchun har doim mana shu bizning mentalitetda shunaqa narsa bor. Erim boy bo'lsin, erim pul topsin, bo'ldi. To'g'ri, eringiz pul topgani, eringiz boy bo'lgani bu juda ham yaxshi. Men bilaman, eri puliga yashash juda ham mazza. Lekin bitta narsani tushunishingiz kerak. Eringiz pul topayotgan vaqtda siz faqatgina uni qo'llab-quvvatlash bilan emas, o'zingizni ham rivojlantirish bilan shug'ullanishingiz kerak. Siz faqatgina bola chaqa, qozon tovoq bilan o'ralashib, men uni qo'llab-quvvatlayapman, men unda nima desa, uni yonida turib beryapman. Faqatgina shu narsani qilganingizda siz o'zligingizni yo'qotasiz. Siz o'zingizni yo'qotasiz. Sizni darajangiz uni oldida tushib ketadi. Uni darajasi avtomat tarzda ko'tarilib ketadi va u qo'liga pul kelganda siz bilan gaplashgisi kelmaydi. Siz bilan bitta davrada o'tirgisi kelmaydi. Sizni kirib borgan yangi davrasiga olib borgisi kelmaydi. Chunki fikrlar o'xshash bo'lmaydi. Men yashab ko'rganman. Nonsiz, suvsiz, och yashash mumkin, o'lib qolmaysiz.
pulsiz ham yashash mumkin, o'lib qolmaysiz. Lekin san bilan gaplashganda seni tushunmaydigan odam bilan yashash juda ham qiyin. Bu narsa har kunlik janjalga olib keladi. Demak, boy erkakni xohlayotgan bo'lsanglar, eringiz boy bo'lishini xohlayotgan bo'lsangiz yoki eringiz boy bo'lganda ham sizga sadoqat qilishini yoki hozir boy erkak bilan yashayapsiz, lekin u boshqa ayollarga qarayotganligini his qilayotgan bo'lsangiz, unda sizni o'zingizni, dunyoqarashingizni o'zgartirish, psixologiyani o'rganish vaqti keldi. Chunki bunday holatda sizni faqatgina fikrlash qutqara oladi. Ayollarimiz xiyonat ko'rganda yugurishadi, kosmetologga yugurishadi, ginekologga plastika qildirishadi, kiyimga yugurishadi, o'zlariga har xil tashqi ko'rinishda o'zgarishlar qilib tashlashadi. Lekin agar sizni dunyoqarashingiz o'zgarmas ekan, muammo o'sha joyda turaveradi. Chunki hamma muammolar aslida bizani ongimizda bo'ladi. Shuning uchun men tavsiya qilaman bunday ayollarga faqatgina o'zingizni ustingizda ishlab, dunyoqarashingizni kengaytirib, fikrlash doirangizni kengaytirishni tavsiya qilaman. Shundagina siz har doim yoningizdagi eringiz uchun trenddagi ayol bo'la olasiz. Albatta, tashqi ko'rinish muhim. Albatta, sizni tashqi ko'rinishingiz, chiroyingiz biz uchun muhim. Lekin chiroy faqatgina, bilasizmi, shunaqa maqol bor edi yoshligimizda. Chiroyingga qarab, tashqi ko'rinishingga qarab kutib olishadi, muomalangga qarab kuzatishadi degan gap bor edi. Erkak kishi sizni yoningizga bir marta kelishi mumkin chiroyingizga qarab, lekin uni ushlab qolish, uni yillar davomida sizni sevishiga, sizga pul tikishiga, sizga sovg'alar berishiga erishish uchun bu faqatgina siz miya bilan ishlashingizga bog'liq bo'ladi. Aynan sizga o'zimni tajribamdan case aytadigan bo'lsam, o'zimni aytaman, chunki men o'zimni kursimni eng yaxshi natijasiman. Mani o'zimni dunyoqarashim o'zgargani sayin, o'zimni ustimda ishlaganim sayin, fikrlarim kengaygani, uzoqroqni ko'rishni boshlaganim sayin erim bilan gaplashishim osonroq bo'lgan va u har qanaqa vaziyatda, qancha pul topganda ham men bilan gaplashishni qadrlaydigan insonga aylangan. Ya'ni biz uchun muhimi faqatgina tashqi ko'rinish, faqatgina kiyim, faqatgina sani figuring yoki boshqa narsa emas. Biz har qanaqa holatda bo'lamiz. Biz insonmiz, biz ertalab uyqudan uyg'onamiz yoki biz makiyaj bilan biz kasal bo'lamiz, biz homilador bo'lamiz, biz semiramiz, ozamiz, uyda oddiy kiyim kiyamiz, har xil kiyingan holatimiz bo'ladi. Bu hech qachon erkakni sizga munosabatini o'zgartirmaydi, agar bu inson siz bilan fikrlash doirasi, ya'ni xotirjamlik sizdan topa olsa, to'g'ri kelsa. Shuning uchun faqat men har doim ayollarga aytaman, har doim siz o'zingizni ustingizda ishlab, o'zingizni rivojlantirishingiz shart. Demak, agar siz bu narsaga tayyor bo'lsangiz, men hamma o'zimni hayotimdagi tajribalarimni, bilimlarimni yig'ib, o'zimni kursimda joylashtirganman. Agar bu sizga qiziq bo'lsa, albatta hozir eksklyuzivniy taklifimiz ham bor. Qiziq bo'lsa, mana shu videoning tagidagi silka orqali ro'yxatdan o'ting va biz sizga bu haqda to'liq ma'lumotni beramiz. Va xulosa qilib shuni aytmoqchimanki, siz tashqi ko'rinishingizni, labingizni, ko'zingizni, qoshingizni chiroyli qilishdan oldin o'ylab ko'ring, balki sizni fikrlashingiz yoningizdagi insonga to'g'ri kelmayotgan bo'lishi mumkin.